Agastus Waters juda ham surbet inson edi. Lekin biz uni kechiramiz. U juda ham kelishgan bo'lgani uchun yoki atiga 19 yilgini yashagani uchun emas. 18 yil. Bo'ldi qil. Hali yana biroz yashaysan degan umiddamanda. Gapimni bo'lma, axir sen o'lib bo'lgansan. Kelajakdagi olimlar yonimga kelib, menga yangi elektron ko'z taklif qilishsa, ularni kelgan joyiga jo'natib yuboraman. Chunki sen yo'q olamni ko'rishni istamayman. Sir istamayman. Agastus Waters yo'q olamni ko'rishni xohlamayman.